Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Mana birodarlar, biz kechagi video bo'yicha keldik. Yangamiz uyda yo'q ekan, qarshida ruhiy kasal ekan, shifoxonada ekan. Mana uyda holati, hozir yashayotgan holati. Alloh taolo har insonni har xil qilib sinab ko'rar ekan. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yerda hozir yashaysizlarmi? Oğlunuz mu? Assalamu aleyküm. Kandaysan? Bu yem orası kendi. Ma? Bu yem nagran mı? Ne bakıyorsun bunu? Sahır bu gemi. İnşallah Allah şifa versin. Bunu kursat yaptılar mı? Sahırını kursat dilerseniz mi? Önce mi? Ne mi yok asızır piçkege? Piçkege ne mi yok asızır? Bitta pechka olib keldik, agar bu normalroq, u yangiroq pechka almashtirib olasiz. Endi uy boshlabsizlar, hokimiyat yordam qilibdi, shipirlarni olib beribdi, xudo xolasa ramkalari, sement, tosh, qum, nima jihozlar bo'lsa, inshaalloh qo'ldan kelgancha sahiy boylarga, musulmonlarga yordam so'rab murojaat qilamiz, inshaalloh yordam qilishadi. O'zimiz shunga bel bog'lab harakat qilib yordam qilamiz, o'ylamang. Ismingiz kim sizdi? Vladimir, dokumentalni Vladimir atak edildi. Dokumentalni Vladimir, bu Rustam aka deydi, sizde? Bu oldu, Rustam aka deyip sorab keladi, adamlar bizden sorasa, Rustam aka deyip sorab keladi. Hozir mana qurilgan uyingizdan bir ko'rsatamiz. Hozir bu yashab turgan uyingiz, to'g'rimi? Shu yerda o'tiraman, 20 yildan beri yashaysiz, shu uyda. Shu, boshqa yo'q. Shu bor edi, qurilyapti. Kurtu yaptı. Kurtu yiyen için sen geldin ha? Kurtu yiyen için. Az şimdi bir yerde yaşayacağım, cüda havlu olup koptu. Havlu cüda havlu. Şu için başka suyda yutadı mı? Suyda yutadı. Ya da ne oldu? Boşaldı bu sen ek çöldü. İnşallah hammasi yaxshi bo'ladi. Sabr qiling. Allohdan so'rang, duo qiling, hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa. Bu tandirxonalarmi? U tandir turibdi, qurbar jib qo'ydik, bu. Mana shu uyni hokimiyat Chiroq tumani hokimiyati shipirlarni olib berib, sayy harakat qilib, harakat qilyapti degan, yopib berishga inshaalloh. Biz ham qarab turmaylik, aziz birodarlar, kim nimaga qodir bo'lsa, kimdir sement, kimdir qum olib mana shu uyni bitirib inshaalloh mana shu qish mavsumida mana shu yangi uyga ko'chib o'tib yashashlikni Allohdan duo qilib so'raylik birodarlar. Bu uyda inshaalloh bu uyda odam yashab bo'lmaydi. Juda og'ir, to'rtta farzandi bilan tom bosib qolishi hech gap emas. Bu yerda o'ziga to'q qo'shnilar ham deyarli yo'q ekan yordam qilishga. Yo'l xudo o'zi hammasi bo'ladi inshaalloh. Sabr qilib duo qilib turingizlar. Allohdan so'rab. Ulug'bek uyiga olib kirasanmi bu yoqqa? Mana shu uyga kim saxovat peshalardan yordam so'rab iltimos qilamiz. Kim xohlasa mana derazasini, ramkalarini qo'yib bersin. Kim xohlasa mana eshik qilib bersin. Alloh qodir qilgancha yordam qilingizlar. Mana yo'l qilib beraman deganlar bo'lsa, mana yo'l ham qilish kerak ekan. Inshaalloh. Kim yo'l qilaman desa, bu yerdan yo'l ham tushish kerak, ha? Yomg'ir qorda yurib bo'lmay qoladi-da. İnşallah duo qilib turing, xudo xolasa biz ham imkoniyat qadar videoni qo'yib, xolis Alloh uchun hech qanday riyosiz yig'ilgan pullarni sizga mana shu yerga qurilishingizga narsa olib kelib beramiz va guruhimizga qo'yamiz. Sahiy insonlar ko'radi inshaalloh, o'zlari xolasa o'zlari keladi. Birgalashib mana shu qishda inshaalloh mana shu uyga ko'chib olasiz nasib bo'lsa. Duo qilib qo'yasiz.